Assalomu alaykum. Mana keldik Moshin bozorga. Boshlaymiz, qani, ketdik. 1.8 Lacetti sotiladi, yili 2012-yil. Xo'p. Xo'p, mana Moshin toza, kraskalari ham toza. Nexin 7000 qo'yilgan balon. Yangi ekan, 4 ta balon yangi qo'yilgan. Moshin mana ko'ringlar, hamma joyi butun, video registratori bor. Xo'p, salon super. Chiqol taqir. Chiqol o'ziniki. Mana bunaqa. Lekin zo'r saqlangan ekan. Moshin holati ideal. Xo'p. Mana salonni ham ko'ringlar, zo'r turibdi moshin. Hamma joyi. Radnoy moshin ekan mana. 1.9 deysizmi? Probeg 1.9 ming kilometr yurgan. Bir qo'l, a? Bir qo'l. Bir qo'l mashin. Xo'p. Mana shu yerda petnosi bor ekan, kichkina. Qanaqa bir obsotlar anaqa emas. Yallashaverasizlar, dokumentga ham problema bo'lmaydi. Aka, buni davyanislarim qilib beraverasiz, aka, olasizlar. General, faqat axirimlarni qilib berasiz. Narxiga kelsak alishlayveradi. 90 million so'm aytilyapti, 80 ga berilmagan, 80 dan tepasini so'rayverasizlar naqd. Telefon nomerini ayting. 93 lik 814 6757. Oq kobalt bor, ikkinchi pozitsiya yevro ekan, avtomat korobka. Xo'p, uni aylantirib ko'radigan bo'lsak, kraskalariga javob. Yangi mashin, balonlarim yangi turibdi. Kapotni ham ko'ramiz. Bu ham benzin. Zapaskasini ham mana, zapaska ham yangi turibdi. Hech qanaqa bir nimasi yo'q. Kamchiligi yo'q. Salon super. Yo, salon bunaqa orqasi prostoy. Bunaqa aylantiriladigan oldi knopkalari. Mana bu chiqol taqilgan kosha, buyog'i material. Qimmat kosha ekan, mana rezinlari ham normal rezin qilingan. 1.5 million so'm aytilyapti. Savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Bu ham naqdga, bunaqa nikel qilingan. Hop, salon. Mana ko'rinishi 42 ming kilometr yurgan. Avtomat korobka. Xo'p, mana barlari. Qolgan joyi radnoy. Bu ham faqat naqd sotiladi. Barterchi. Barter ham yo'q. Telefon nomerini ayting. 90 lik 266 1518. 2006-yil. Bir qo'l mashin bor ekan. Lacetti, koreyski variant, 1.8 motor. Shunaqa. Nechinchi pozitsiya? 2-dan ziyodda bu koreyskilar hammadan qolsa. Balonlar holati yaxshi. Koreyski variant ekan mashin. Shunga qarab ko'raverasizlar. Xo'p, mana metani bor, zapaskasi joyida. Salon super, chiqol taqilgan. Naqd sotilar ekan mashin, mana pioner magnitofon qo'yilgan. Probegini ko'ramiz. Qancha bu? O'zini so'raymiz. Probegi necha aka? 280 ming kilometr probeg yurgan. Xo'p, 85 million so'm deyilyapti. Naqd sotiladi. Aka, savdo ham bo'ldimi? 64 ga berilmagan. Shundan balandga ko'tarib gaplashilaveradi. Telefon nomeringizni ayting. 97 lik 551 54 45. Kobalt bor, rangi oq, ikkinchi pozitsiya, yili 2019-yil. Benzinda turibdi. Optima balon qo'yilgan, yangi turibdi balonlari. Kraskalar yo'q, petno yo'q. Toza mashin. Aylantirib ko'radigan bo'lsak,
96 milyon deyli yaptı. Variant, ajidane, barter hamısı bor gaplaşıyor arkadaşlar. Salon süper. Bunun iki koyulgan. Çıxol özünüki. Rezin koyulgan iken. Yangi maşın. Salon. Hamma joyi radnoy. Probeg 27 ming. 27 ming kilometr yurgan probegi. Hamma variant, hamma narsaga gaplashaverasiz telefon qilib. Telefon nomerini ayting aka. 90lik 246 0441. Gentra bor. 4-chi paketlarning metani ham bor ekan. Oshin holati zo'r, kraska yo'q, kraskaga javob ekan. Mana altar balon qo'yilgan, bir holati o'rtacha balonlarni. Mashin holati yaxshi, Gentra. Daiwa ekan. Parda qo'yilgan. Xo'p. Salon super. Rezonlari bor. Ko'radigan bo'lsak, pol radnoy mashin. Salon. Salon super. Shanaqa yangilik qo'yilmagan. 90 million deyapti, 85 dan balandiga yoqlashilaveradi. Variant yo'q, faqat naqdda. Naqdda. Telefon nomeringizni ayting. 91 lik 236 20. Probeg necha edi? 80 ming. Oq Cobalt bor ekan, yili 2014-yil, 80 million so'm aytilyapti. Metan nechtalik? 90 talik metan o'rnatilgan, rangi oq, kraskasiga javob ekan. Xo'p, balon holati yangi, Gedo 1 balon qo'yilgan. Bizga ko'ramiz. 2-chi pozitsiya aka? Euro variant ekan. Birinchi pozitsiya Euro varianti. Sizga nalar qiziydigani, mana salon prostoy beradim de. Oldini ko'ramiz. Bunda xuddi unaqa. Oldida knopkalik, orqada unaqa. Sizga nalar qiziydi bunda? Ha, sizga nalar qiziydi? 218 000 km probeg yurgan. Magnitofon almashtirilgan, audio sistema. Mana bular ham ishlaydi, bilmadi. Xo'p. Mashin holati zo'r. Variantga qarang, ajdaniya bor, variantga telefon qilasiz, gaplashsa bo'ladi. Bartirchi, bartir ham bormi? Ha, aynan. Xo'p. Bo'ldi, bartirga ham gaplashasizlar. Telefon qilib gaplashaverasizlar. Telefon nomeringizni ayting. 94 lik 207 0909. Hop. Lasetti bor ekan, yili 2008-yil, 1.8 motor. Narxi 68 million so'm deyilyapti. Ajdaniya bor, barter bor Nexiaga agar bo'lsa. Towering balon qo'yilgan, holati yaxshi turibdi. Avtomat korobka mashin. O'sha o'zining aqtidagi 3-chi pozitsiya mashin. Orqa stoplar almashtirilgan. Mana ko'rasizlar, bagaj metan qo'yilgan. Zapaska ham joyida turibdi. 90 talik metani bor ekan. Xo'p. Salonni ko'ramiz, salon. Oyoqlari koja qilingan. Chiqol qo'yilgan. Rezinlari bor. Salon super. Probegi nechami? 135 ming kilometr yurgan. Mashin toza mashin ekan. Kapotda, keyin kriloda kraskasi bor. Bunaqa udar bo'lmagan, ichiga o'tmagan, suyagi butun mashin. Gaplashaverasizlar. Ajdaniya bor. Variant yo'q. Xo'p, 62 olmuş so'rabdi, berilmagan. Shunga qarab savdolashaverasizlar, shuni tepasini. Telefon raqamingizni ayting. 97 lik 550 93 39. Cobalt bor ekan, yili 2020-yil, 2-chi pozitsiya. Balon yangi.
Çarım ha balon koyuyorum. Ya çampiro ekiyorum balon tamam. Ben bagaj görmez benzin de turptu maşın. Yangili düşün. Ana zapaskin düşmeden alay bana. O kadar. 100 milyon aydılı yaptı. Saldırı şey öğrensinler. İçler hırım kılınken ben de. Böyle yürüyler. Salon. Mana polni laqalari xrom qilingan ekan, mana kropkalari, mana ko'raveringlar. Karabeyga qanday? 1000 yurgan, 1000 kilometr yurgan. Yangi mashin. Barter variantlari qanday qilaman? Faqat naqd sotasi. Hali savdo bo'lmadi. Nechta pul bermadi? 97 ga berilmagan, shunga qarab so'rayverasizlar. Telefon nomerini ayting. 243 2260 62. Yo, Gentra bor, yili 2014-yil, rangi qora, ravon ekan. 85 million deyilyapti. Metan nechtalik? 90 talik metan o'rnatilgan. Kraskasi faqat kapotda petnosi bor ekan. Bo'ldi, qolgan joyi butun deyilyapti. Baloni cho bir ekan. Sobir emas, sobir. Balon holati o'rtacha. Tonli tonirovka bo'lgan beton. Orqa balon degan. Ha, yaxshi. Xo'p, mana orqa kapotlar ko'ramiz. Mana bu yerda nikel qilingan, Gentra deb yozilgan. Temir metani bor, 100 talik. Talet yo'q ikkinchida. Zapaskasi joyida. Tanrovka dokumenti bor. Dokumenti bor ekan Tanrovkada. Salon super, chiqol o'ziniki, rezin bor. Yo'g'larniki qilingan. Xo'p, mana ko'ramiz. Salon radnoy. Xo'p. Probegini ko'ramiz. 94000 km. Kam ku? O'zini kim probeg? Ha, o'zini. Bir qo'l, ha? Qaysi? Namoz o'qildi. Ha, yopildi. Bir qo'l bo'lsin, gaplashaverasizlar. Buni variant barterlar yoki bor, men faqat naqd o'tasiz. Naqdga nechta savdo ham bo'ldim? Bermagan naqdsiz. Savdo bo'lgani. 85 aytilyapti, savdolashaverasizlar. Naqdga gaplashasizlar. Telefon nomerini ayting. 99lik 577 4004. Lacetti bor ekan, yili 2010-yil, 1.8 motor. Metan nechtalik? 80 talik metani bor. Xo'p, aylantirib ko'ramiz. Kraska bu tarafta kichkina petnosi bor, bu yonda yo'llari endi qilinmagan, shunday turibdi. Sal qirilgan, urilmagan, suyagi butun mashin. Yon orqa krilada ham kraska bor ekan, ichiga o'tmagan deyilyapti. Balon holati o'rtacha. Hali yurishga kuch yetadi. Parda bor, salon super, chiqol o'ziniki. 65 million deyilyapti. Savdo bo'pti. 57 gami berilmagan. Variant faqat barterga iloj bor ekan, bo'lmasa naqd pul. Gaplashamiz deyapti egasi. Xo'p, 292500 km yurgan. Mejikari bor. Shu ko'rinishi shu mashin. Qanday qaraymiz, qarang. Mana bularni yuvib bir ichidan tozalab olsa, chetib turibdi mashin. Telefon raqamini ayting. 99lik 504 58 67